o'n yettinchi mart kuni sog'liqni saqlash oliy va o'rta maxsus ta'lim hamda xalq ta'limi vazirliklari rahbarlari ishtirokida koronavirus muammosiga bag'ishlangan matbuot anjumani bo'lib o'tdi kunning eng muhim yangiligi o'n yettinchi mart kuni o'zbekistonda koronavirus yuqtirib olgan insonlar soni o'n bir nafarga yetgani bo'ldi rasmiylarga ko'ra o'n birinchi bemor dubaydan o'zbekistonga uchib kelgan rasmiylarning ma'lum qilishicha maktablar bog'chalar va oliy ta'lim muassasalarida joriy etilgan karantin qanchaga cho'zilishi hozircha noma'lum karantin muddatini vaziyatdan kelib chiqib bosh vazir abdulla aripov rahbarligidagi hukumat komissiyasi belgilaydi xalq ta'limi vaziri sherzod shermatov Şir o'n sakkizinchi martdan boshlab o'qituvchilar ham haq to'lanadigan ta'tilga chiqishini ma'lum qilgan ammo u karantin muddati davomida maktablarda direktor direktor o'rinbosari xo'jalik ishlari bo'yicha mudir farroshlar hamda qorovullar mehnat faoliyatini davom ettirishini bildirgan shuningdek vazir shermatov hududlarda internet muammo bo'lgani sababli o'qituvchilar uchun uch uç davlat telekanalida onlayn darslar dar dar berib borilishini aytgan toshkent shahridagi maktab o'quvchilarining darslarni o'zlashtirishi kundalik nuqta com sayti orqali baholab borilishi ham ma'lum qilingan shermatovga ko'ra onlayn baholash tizimi keyinchalik viloyatlarda ham joriy etilishi mumkin anjumanda koronavirus dunyo bo'ylab o'n yoshga qadar bo'lgan bolalarda hali aniqlanmagani umuman olganda bolalarda bu kasallik deyarli uchramasligi aytilgan bo'lsada xalq ta'limi vaziri sherzod shermatov ota onalarni o'z farzandlari sog'lig'iga jiddiy e'tibor qaratishga chaqirgan ma'lum qilinishicha ayni vaqtda sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazining barcha viloyatlarda bo'linmalari mavjud va ularda aniq tashxis qo'ya oladigan apparatlar bor anjumanda epidemiyaga qarshi kurashishda yordam bergan bemorlarga qaragan shifokor hamda hamshiralarning oyligini oshirish masalasi ayni kunlarda ko'rib chiqilayotgani ham xabar qilingan sanitariya epidemiologiya agentligi rahbari bahrom almatovning so'zlariga ko'ra koronavirusga chalingan odam unga yana qayta chalinishi hali tasdiqlanmagan lekin kasallikka chalinib sog'aygan soğay, odamning o'pkasida asorat qoladi deydi u bundan tashqari anjuman davomida hukumat koronavirus bilan bog'liq holatlarni yashirmagani kasallik aniqlanishi bilan u haqida e'lon qilingani ayni vaqtda 2100 nafar inson karantinda saqlanayotgani va koronavirusga chalingan odamlar bemorlar to'liq davlat byudjeti tomonidan davolanishi kabi ma'lumotlar ham jurnalistlarga taqdim etilgan ichki ishlar vazirligi esa odamlarni telegram kanallari orqali tarqalayotgan turli asossiz xabarlarga ishonmaslikka chaqirmoqda vazirlik matbuot xizmatining xabar qilishicha telegram orqali koronavirusga bog'liq odamlarni vahimaga tushiruvchi xabarlarni tarqatayotgan o'ttiz uch akkaunt aniqlangan va ular ortida turgan shaxslarni aniqlash bo'yicha tegishli ishlar olib borilmoqda mahalliy kun nashri oliy majlis qonunchilik palatasida ham karantin e'lon qilinganini xabar qilmoqda xabarda yozilishicha palata qo'mitalarining majlislari va fraksiyalar yig'ilishlari o'n oltinchi martdan boshlab to'xtatilgan